Nima uchun endi bu yerdan hijrat qilish kerak? Hali gap. Falastinda musulmonlar mazlum, ularga yordam berish kerak. Suriyada mazlum, yordam berish kerak. Iroqda mazlum, yordam berish kerak. O qilish kerak, bu qilish kerak. Qo'liga qurol olib o'sha joyga hijrat qilish kerak. Bu hijrat qilib borgandan keyin jihad qilish kerak deydi. Shularni birortasidan sizlar gaplashganmisizlar? Menimcha gaplashmagansizlar. Mana biz gaplashganmiz. Birortasining ilmi yo'q. Xo'p, menga o'tirdingiz gaplashib. Hijrat qilish O'zbekistondan chiqib ketishlik shartmi? Shart. Sabab nima? Sabab O'zbekistonda Qur'on o'qitishga ruxsat yo'q. O'zbekistonda soqol qo'yishga ruxsat yo'q, va hokazo va hokazo. Qani ruxsat yo'q? Nimaga ruxsat yo'q ekan? Bor-ku. Kim aytayapti sizga? Qaysidir bir notavon birotasi bor, nima uchun soqol qo'yib olgansan deb tekshirsa, bu degani butun respublika bo'yicha mumkin emas degani emas. O'sha odamni o'zining ahmoqligi u. O'ziga shaxsiyatiga yoqmaydi, kelata tekshiradi. Lekin ommatan unaqa buyruq yo'q. Bemalol soqol qo'yib yurilibdi. Bemalol ro'mol o'rab yurilibdi. Yana aytayapman, kimdir ro'molni tekshirmoqchi bo'layotgan bo'lsa, o'shaning shaxsiy aybi u. Shu tekshirayotgan odamni o'zini tekshirib ko'rish kerak. Sal tomi ketganroq bo'ladi o'sha odam. Sog'lom odam hozir ro'molni tekshirmaydi. Unaqa yo'q. Mumkin emas. Chunki ro'mol bizga 1,5 ming yildan beri davom etib kelayotgan bu. Allohni farz qilgan ibodati bu. Oyatda farz qilib qo'yibdi-ku, kim bunga qarshi chiqa oladi? Ularni topib olgan bahonasi shu.